Dum-dumaloq qo'ng'iz. Aziz Abdurazzoq. Dum-dumaloq qo'ng'iz yurgan yo'lida ko'pincha dumalab ketar ekan. Judayam semizlikning foydasi yo'q-da. U to'ppa-to'g'ri tep-tekis yo'lda imillab-zimillab bo'lsa ham yura olar ekan-u, ammo do'ng joylarda, o'ydim-chuqur yerlarda goh tepaga chiqishda, goh pastga tushishda dumalab ketar ekan. Shunaqa vaqtda dumalab keyin to'g'ri yurib qolsa-ku yaxshi. Biroq chalqancha tushib, oyog'i osmondan bo'lib qolsa, uzoq vaqt tipirchilab, g'o'ng'illab yotar ekan. Bir kuni shunaqa chalqancha yotib, ancha vaqt qiynalibdi. Baxtiga o'sha atrofda Mirzasher degan bolaning Dumdor nomli chumchug'i o'ynab yurgan ekan. U dum-dumaloq qo'ng'izning yordam so'rab g'o'ng'illaganini eshitib qolibdi-yu, pirillab uning yoniga uchib boribdi. "Voy, nima bo'ldi senga?" so'rabdi Dumdor. "Ko'rib turibsan-ku nima bo'lganini", debdi dum-dumaloq qo'ng'iz ho'ng-ho'ng yig'lab. "Yig'lama, men senga yordam beraman", debdi Dumdor. U pirillagancha uchib Mirzasherning bog'iga boribdi. U vaqtda Mirzasher bog'dagi so'rida o'tirgancha Dilshod bilan Shahnozaga qalin kitobdagi ertaklardan o'qib berayotgan ekan. Dumdor pirillab kelib so'riga qo'nibdi-da, dum-dumaloq qo'ng'izning ahvolini tushuntiribdi. Mirzasher kitobni yopib, so'rida qoldiribdi-da, "Qani, ketdik bolalar, dum-dumaloq qo'ng'izga tezda yordam berishimiz kerak", debdi. Mirzasher Dumdor boshlagan tomonga ketaveribdi. Dilshod, Shahnoza, Oqgul ham unga ergashib boraverishibdi. Ular Dumdor ko'rsatgan joyiga yetib borishgach, Mirzasher qiynalib yotgan dum-dumaloq qo'ng'izni oyoqqa turg'azib qo'yibdi-da, unga tayinlab, "Mehnat qilish kerak, qora baqaloq", debdi. "Chumolilarga o'xshab ishlagin. O'shanda ortiqcha semirmaysan, sal-pal ozasan, chopqillab yurasan, nuqul yiqilavermaysan." "Xo'p, endi harakat qilaman", debdi dum-dumaloq qo'ng'iz.